Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Bugungi turkum Urganch shahridagi ham qurilgan binomiz ikkinchi qavatida ajoyib uch xonali kvartirani sotib chiqdi. Lokatsiyasiga kelsak, Mirzo Gambur. Bu yer mehmonxonamiz, ko'rishlar mumkin. Shkafimiz bor, bu yerda 8 odamlikmi, 6 odamlik stolimiz bor yana. Kursilari bor ekan, ajoyib jaruzlarimiz, to'rt zonamiz, xullas zo'r lokatsiyada chiqarildik. Прихожка zonamiz ham bu yerda 3 gilamlar tashalgan ekan. Konditsionerimiz bor, Avalon firmaniki. Bu yerda bir спальный miz joylashgan, radiatorlar bor, xullas. Обои bu yerda endi kitob javoni, 4 polkada komodimiz qo'yilib o'tilgan ekan. Eshiklarimiz MDF eshik. Endi bu xonamizni ko'rishlar mumkin. Bu xonamiz спальный, bu 3 4 razmerda gilam tashalgan metraji, radiatorlarimiz, купейный xili bu yerda shkafimiz bor ekan. Endi oxirgi sanuzorlarimizga ahamiyat bersak, 1 metr 1,20 ga birlik vanna qo'yilgan. Rakovina, unitaz, kir mashina Samsung brendini 6 kilolik Royal firmani xoli stollarimiz qo'yilib o'tilgan ekan masalan. Oshxonamiz ham o'rtacha xolamda, bu yerda мойка, bu yerda mana tortmalari bor ekan. Eja firmani eng sayra kotelları bizani iqlima suvimiz ham mos kotel. Hemen shuni tavsiya etamiz. Bu yerda холодильник imiz. Endi hozirgilar ham chiqib turganlari bor. Firma hozirgilari. Так, narxini kelsak, 450 million so'm. Lokatsiya Gullan ko'cha, Mirzo Gambur. Aloqa uchun nomerlarni aytaman: 88 510 30 00, 88 601 70 70 aloqa chiqasiz. Sog' bo'ling, omon bo'linglar. Videorolikimiz manzur bo'lsa, layk esdan chiqmasin.